4A sinf. Akalar, 4A sinfga o'tsamikin, 4B sinfga o'tsamikin? Akalar, qaranglar. Agar B ga o'tsin desanglar, obuna bo'lasizlar. A ga o'tsin desanglar, like bosasizlar. Bo'ladimi? Kommentga yozib yuringlar. Yoki B yoki A. Shu uchun men B ga o'tsamki, agam vaqtinchalikka B ga o'tirib turay. Да, B ga o'tirib turaman vaqtinchalikka. Kommentga yozganlaringdan keyin o'sha sinfga o'taman. Assalomu alaykum, ustoz. Tur joyda, chiq doskaga. Ha, ustoz. Sen nima so'roqsiz kelib o'tirib olding? Nima urasan, ahmoq? Ay, oh. Nega? Uras, ustoz, bo'ldi, boshqa qilmayman. Chiqib kel sinfdan. Keting, yo'qoling. A sinf yaxshi edi. Maktabdan ham haydaldim, akalar. Voy. Eh, akalar. Shu 5 sinf bilan chiqisholmadim-da. Portlab ketsin mana shu maktab. Dadam borib aytaman. Dadam o'zi hal qilib keladi, menga qizig'i yo'q. Да, dadamni o'zi hal qilib kelishi kerak. To'xta, dadamni oldiga hozir boradigan bo'lsam, meni urishib beradi o'zingni o'yin deb. Mani bu uyga hech kim kirmaydi. Sotib ketganmi? Bitta birov qurdi shuni, ketdi keyin. Bu uyga hech kim kirmayapti. Qani? Ko'raylik, qani biz kirib, dadam bo'lmasa bilib qo'la, qo'rqyapman bu uyga kirishga, yo'q. Birovni uyiga so'roqsiz kirmayman. Ammo kirishim shart. Dadam ko'rib qolsa, tog'amni ko'rsatadi. Tog'am uradi. Sandiqda nima bor desam, voy, shuncha pul. Shuncha pulga 100 kun PlayStation bepul qilib taylaydi. Shuncha pulga 100 kun. Yo'q, 1000 kun, cheksiz kunga PlayStation bo'ladi bu pulga. Qo'y, lekin birovnikiga tegmayman. Birovnikiga tegish zararli. Ikkinchi qism bu, akalar. Да, bu bugun birinchi qismda maktab 3 oy kanikulga chiqib ketuvdi. Chiquvdim. Keyin bu maktab ikkinchi qavat qurilganini man qayerda